Akalar 92 yılda ishlab chiqarilgan, xo'p, inomarkalar qatoridamiz. Xudo xolisa mana shu yerda bir 5-6 ta inomarkalar bor ekan, qo'ldan kelgancha sizlarga taqdim etamiz inomarkalarni. Xo'p, Honda ilantiramiz. Variantga chiqadi, necha puli borga? 1000 1.5 puli bo'lsa, qancha muddat? 3 oy, 4 oy, 5 oy, 1 yilgacha beramiz. Xo'p, akalar 2018 yılda ishlab chiqarilgan Lada Grantamiz. Andijon mashina bozorida mana ko'rishingiz mumkin. Akalar 2007 yılda ishlab chiqarilgan Lada Kalinamiz ko'rishingiz mumkin. Egalaridan qiziqarli aloqaga chiqamiz. Kelas akalar Forza so'ragan obunachilarimizga 2014 yılda ishlab chiqarilgan Forzamiz akalar 97000 yurgan. Kraskas top kraskas toza. To'rali eshigi shuncha qilingan. Benzinda. Benzinda. Hamma dokumentlari joyida. 2014 yilda ishlab chiqarilgan 78000 probek. Xo'p, benzinmi bu gazmi? Gaz. Gazlari bor. Pagalini metan. To'rin. Akalar 2014 yilda ishlab chiqarilgan Forzamiz maloshni rangda Andijonda turibdi mashina. 92. Akalar 92 yilda ishlab chiqarilgan Toyota. Xo'p, oldi holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu qismga, xo'p, Andijon mashina bozoridan yakshanba kuni qo'ldan kelgancha, xo'p, Forzalardan video qilib tayyorladik. Ladalar bo'ldi, Lada Vesta Crosslar bo'ldi. Forzalardan ko'proq oldik, Lada Grantalardan oldik. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha like bosib obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalar, obuna bo'lib ko'rishingizni iltimos qilamiz. Andijondan bo'ldi akalar. Inomarkalar bor ekan, inomarkalardan chiqib qopti bir 4-ta 5-ta qilib xudo xolasa sizlarga taqdim etamiz inomarkalardan ham. Sog' bo'linglar, like bosamiz. Andijon. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Tribus komplekt 3-ta narsa bo'ladi ichida. Prostatani davolaydi, erkaklik quvvatini oshiradi, undan tashqari jinsiy aloqa vaqtini uzaytiradi, undan tashqari befarzand yurganlarga samarali yordam beradi. Ichida pastasi bor, undan tashqari spreysi bo'ladi. Mutloq bezalar 200 ga yaqin giyohlardan asar aralashtirib tayyorlangan mahsulotimiz. Dal ichida bor. Zakaz berish uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki bo'lmasa Sankt Peterburgda metro Sydney Plochad Sadovaya 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi bo'xotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. 92. Akalar 92 yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, inomarkalar qatoridamiz. Xudo xolasa mana shu yerda bir 5-6 ta inomarkalar bor ekan, qo'ldan kelgancha sizlarga taqdim etamiz inomarkalarni. Xo'p, Honda ilantiramiz. Yumshoq balonlari, kraskalari bo'lganmi? Yo, radnoymi? Kraska 700 gram yengil sachib bo'lgan chaqa chuqasiga. Motori qanaqa buni? Sonstramlyor. Xo'p. Radiatorim bu. Radiatorim Nexia. Kaltagi yo'q-a mashinani. Akkumulyator holatimiz gazi bor. Oldilari mana. Butun mashina. Butun. İşi holatimiz poliglari ichki salon. Patalog. Xo'p, mana akalar. Magnitofon. O. Yo'li bor ekan-da. Kalonkalari bor. Oldida kamera bor. Oldi orqa kameralari bor akalar mana. Qani? Ochoramizmi? Ochildimi? 100 tali gazlari bor. 100 tali gaz. Shuni bota pishir, nima seni bor. Ha, baquvvat bo'ladi o'zi. Nechi pul narxi buni? 3.5 kami bor. Variantchi bank barter. Variantga chiqadi, necha pul puli borga? 1000 1.5 puli bo'lsa, qancha muddat? 3 oy, 4 oy, 5 oy, 1 yilgacha beramiz. Nomeringiz? 91lik. 174. 1979. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Qanchaga bermayapmiz bugungi bozor?
Kusulsa lakoyu çıksın eğer, sır bulmasa. 2700-2800'ye nakka kalırsın. 2700-2800'ye nakka verilmeyebilirken. O zorunuzu versin. Hop, akalar 2018 yılı işlep çıkarılırken Lada Granta'mız. Andijon moshina bozorida mana ko'rishinglar mumkin. Kraskalari qanaqa? Petnosi bor bitta. Xo'p, yurgani qancha? Yurgani 88 ming yurgani. Xo'p, ichki salonni ko'ringlar mana. Ishi holatimiz, ichki salon, chexol, rul holatimiz akalar, magnitofon. Oldu kaynağı çıkardı, toplamadı. Propan mı bu, metan mı? Metanı, törünçü pakeliğine. Metan ne iştelik? 90 tali. 90 tali gelin. Peçete yine oldular ya mı? Rasmatı yok, motor. Yap yok. Bugün haligi sake diske balonuna kusur rası o çattı. Hali mayda mayda. Ordu da canlar hak etmesi tolgızı boramıza gelin. Bizi rengi yaraşadır ası. Bazar hazırları kürsetkin zöylengi boşuna koyar. 90 tali törünçü pakeliğine gazı bor. İndizli sali temir metan. Zapaskaları çi? Bordur? Zapaskaları bor. Damkirat. Damkirat, balon kuluç, haması bor. Neç pul akın arka bunu? 7000 dolar kamı bu. Hani yok böyle şey. Variantçı bank yolları. Nakt nakt ki. Pul zarur. Kaç ki vermedik bugünkü bozu? 6000 diye vermedik. 6000 dik yurt ha. Numeriz. 91'lik. 615. 611. 11.87 rakamları gel okuya çıkışıyla mümkün. Bozoruz versin. 92. Akalar 92 yılda ishlab chiqarilgan Toyota. Xo'p, oldi holatlarimiz mana ko'rishinglar mumkin. Andijon moshina bozoridan inomarkalar qatoridamiz. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Saka diska balonlari. Xo'p, ichki salonlarini ko'ringlar buni. Poliklari, chexol, linolumlari qilib qo'yilgan barlari bor. Rul holatimiz 267 ming tablo magnitofon soni. Xo'p, 5 tali karobka. Patrolları bana görüşürler mümkün. Motorları yaxşı mı? Motorları neyse. Nexia motor. Nexia motor. Karoskası böyle. Sons mu bu motor? Sons. Buranı görmez. Sons akalar. Karoskaları bilen ha? Karoskaları bilen. Pony, Hadavoyla. Hadavoyları. Nexia. Nexia. Bu Nexia'nın zapçası kete orarken de. Fosa bul oranı. Atak baquvat mashinada bu hamchi. Mana salon. Ina markalar qatoridan kelaman. Bagajni ochamizmi? Ko'tarilaveradi. Propan nechtali bu? 48 tali. 48 talik. Neç pul akın arka? 3000 az yine kâme rakı veren. 3000 kâme bol. Neç pul akın bu? 3000 kâme bol. 3000 dolar diye biz kâme bol. Ne güleyim bu? Toyota bu, inan arka. Hop, varyan bank parter. Bizi yengelinden hati yapacağız. Kelestir veremiz ha ki, alakalı çıkışı olsun. Kaçı geberme yapsız bunu? 2 yarım gibi verme yapsız. 2 yarım gibi verme yapsız. Çıksa veremiz. Koşulsa alakalı çıkışı. Numeriz? 97'li 273 66-67 rakamları gel bu geçik orası da. Ne çiğli bunu? 2007. Akeler 2007 yılı işlep çıkarılgen Lada Kalina'mız görüşüyle mümkün. İgelerden kızıkalı alok geçikamız. Kireskeleri bu mu? Yok, biyoğları da kireskeleri bordi işi yaptı. Balonlarımız yenge, tanirobkeleri kıpı ölgen. Propana bora bunu ha? Propanı bor. Hop. İçki salon, eşik holatımız. Poliklari, içki salon mana. Rul holatımız. Hop, magnitofon. Qancha yurgan bu aka?
Qani bir motorlarimizni ko'rsat. A bo'ldi, qo'yavering. Yopilib qopdi oldin. Ocha bering. Tashaganda yopilib qopdi. Lada Kalina. Motorlari yaxshi aka. Rasxoti yo'qmi? Yo'q. Akkumulyator holatimiz. Propanlari bor ekan. Xo'p. Propani bor. Mana salon. Qo'llari keladigan bo'lsa mana orqa holatlari. Qilamiz. Orqalari ham cho'tki ekan. Necha pul deymiz narxini? 4.5 kami bor. Xo'p, qanchaga bermayapmiz aka? Sir bo'lmasa qo'shing salon qo'yasiz. Birinchi bozor. Qayerdagi mashina? Qo'rg'on Tepa. Telefon nomeringiz? 97lik 988 7021 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sog' bo'ling. Akalar, Forza so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Forzamiz akalar. Xo'p, kraskalarchi aka? Top toza. Kraska toza. Gazi bormi? Yo'q, benzin. Benzinda. Qancha yurgan bu? 117 ming. 117 ming yurgan luks konditsioner mi? Luks konditsioner, konditsionerlar ishlayapti. Ishlayapti konditsioner, abezlari bor. Xo'p, akkumulyator holatimiz. Ballonlar yaxshi. Ballonlarimizga keladigan bo'lsak, ballon holatlarimiz, ichki salon, eshik holatimiz, bo'lik. Xo'p, rul holatimiz. Mana akalar, magnitofon poliklari bor. Forza. Forza shkvozlari mana. Zapasga damkirat balon kulit shunka qilingan ekan? Shunkalariga do'r. Shunkalariga do'r qilib qo'yilgan. Necha pul ekan narxi? 7800 kam. 7800 dollar kami bor. Variant bank barter. Variant yo'q, qolgan hammasiga kelishamiz. Variantga yo'q, qolgan hammasiniga kelishamiz deyapti. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 122 69 93. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? Bugun birinchi bozor. Birinchi bozor. Savdo bo'lmadi. Savdo bo'lmadi. Bozoringizni bersin. 97 ming yurgan. Kraskasi top toza. Kraska toza. To'rali eshigi shunga qilingan. Benzinda. Benzinda. Hamma dokumentlari joyida. Dokumentlari joyida. Charm xobalon. 7200 dollar kami bor deyapti ekan. Luks, ha? Abes akkumulyator holatimiz. Mashina benzinda. Xo'p. Ichki salon keladigan bo'lsak, eshik holatimiz. Sidinalari sid ekan akalar. Xo'p, rul holatimiz, Pioneer magnitofon, poliklari qilib qo'yilgan mashinamizda. Mana salon. Forza shkvozlariga aloqaga chiqamiz. Dokumentlari joyida, shu yerda bitadi. Xo'p, benzinda zapaskalari bordir. Zapaskalari yangi. Narxi necha pul? Narxi 7200 kami bor. 7200 dollar kami bor. Variant bank barter. Bank bo'ladi. Bank orqali kelishamiz. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? O'tgan bozorlar 6.5 qildi, bermadi. O'tgan bozorga 6.5 ga bermagansiz. Nomeringiz? 97lik. 995. 0017 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Bozoringizni bersin. 2014. Xo'p, 100 qancha yurgan? 102 ming kilometr yurgan. Kraskasichi? Oldi kirilo. Oldi eshigida betida kraskasi bor. Xo'p, motor holatimiz. Bu ham mana shu eng luksi. Abezlari bor, akkumulyator holatimiz.
Benzine gene? Benzin. Benzin rast okuyan. 7 de 8 de şahane. Şahane çıge. Eşik halatımız poliklere. Salon rul halatımız. Magnetofon yaksıdan koyulgen. Benzinde maşine. Taner opke. Ha, açın bir ko'rsataylik bagajda ochiq ekan. Ochiq ekan. Zapaskalari bor. Zapaskalari bor. Yangi holat. Necha pul narxi buni? Yengilroq 6700 chekamiz. 6700 dollar kami bor. Qanchaga bermayapsiz buni? Qo'shilsin, aloqaga chiqsin. 5.5-7 qilish yapti. Telefon numeriz? 97. 97lik. 995. 995. 0017. 0017 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. 2014 yilda ishlab chiqarilgan 78 ming probek. Xo'p, benzinmi bu, gazmi? Gaz. Gazlari bor. 4-chi pakalini metan. 4-chi pakalini metan. Xo'p. Kraskalari toza. Kraska toza. Kraska top toza ekan, luks variant akalar, 4-chi pakalini metan bor. Oldi holatlari, abezlari bor, konditsioner bor. Xo'p, forzamizda. Hozirgi paytda konditsioner yo'q mashina bo'lsa juda ham qiyin. Kun issiqda poliklari tashab bo'lgan. Xo'p, mashinamiz. İçki salon. Bunun narxi nech pul aka? 7800 kami bor. 7800 kami bor. Variant qilib beramizmi? Qilib bera olamiz. Nech pul puli borga? 5000 puli borga variant qilib beramiz. 5000 puli borga variantga kelishamiz. Qancha muddatga? Uzoq 4 oy. 4 oygacha. A bugun qanchaga bermadingiz o'tgan bozormi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Endi xudo xolasa, endi bozorga. Birinchi bozor. Bozorga endi chiqdik. Nomeringiz. Sotamiz. 97 lik. 97 lik. 990. 990. 44. 44. 11. 11 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Keyingisi ham sizdanmi? Benzin. Benzinda bu, ha? Necha yil? 2014 156000 probek. 156000 probek. Akkumulyator holatimiz. Abes. Konditsionerlari bor. Buni nech pul deyapsiz aka? Buni 6.5 mingdan ozgina o'tib beraman. 6.5 kami bor. Benzinda mashina, sidinalari sidi. Sidinalari sidi. ABS to'limizlari bor. ABS. Xo'p. Olagan odam propan balonlar qo'yib olaradi. Aha. Propan qo'yib olaradi. Zapaskalar bor ekan, tirat balon kulish. Xo'p, variant bank barter. Puliga qarab qilib beriladi, bo'la olar. Variantga ham bera olamiz, aloqaga chiqsin. Aloqaga chiqsa olar. Telefon bo'lsa bo'ldi, 97 lik. 97 lik. 990. 990. 4411. 4411 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Akalar, 2014 yilda ishlab chiqarilgan Forzamiz maloshni rangda Andijonda turibdi mashina. Kraskalari bormi? Qaylarda? Nech foiz? Oldida? 3% bor, orqada, eshidi yon boshlarida. Eshidi yon boshlarida bor. Oldidagi unaqa hali strashni oldi. Butuna? Butuna unda xolisi. Xo'p, butun. Mana akalar. Xo'p, motor holatimiz. Qancha yurgan bu aka? Gazi bor aka. 219000. Abez bormi bunda? Yo'q-a? Eşik holatimiz. Bo'lim polik rul. Magnetofonlari. Kenworth kalonka. Nechtali bu gaz aka? 80 talik. 80 talik Kenworth kalonkalari.
Dehqonchilik mi sizga? Dehqonchilik. Nechta pul narxi? 6000 kami bor. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor qo'shilsalar qo'yib chiqsin. Birinchi bozor. Kelishtirib beramiz, qayerdagi mashina? Xo'jobod. Nomeringiz? 93lik 254 61 23. Raqamlariga aloqa etib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin.